Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz do'stlar, o'zbegim ahlar. Barchangizga kelin kuyov va to'y egalari nomidan xush kelibsiz deymiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugun muhabbat osmonida yana bir ikki yulduz o'zining yorqin nurlarini sochishni boshladi. Abdulaziz va Munirahonlarning to'y marosimiga yig'ilib turibmiz sizlar. Shu munosabat bilan siz azizlarimizni to'yimizga xush kelibsiz deymiz. Shunday ekan, bugungi mehmonlarning yurak nurlaridagi eng shirin tilaklar va izhorlar siz baxtli yoshlar uchun. Ilohim hayotingiz nurga to'lsin. Bir yil o'tib, yaratgan Robbimiz sizlarga o'g'il yoki qiz farzand ato etsin. Va aynan beshik haqiqat o'ylarida uchrashishni barchamizga nasib etsin. Mana endi to'yimizning rasmiy qismiga o'tsak bo'ladi. Bugun 2022 yil 19 avgust. Xayrli juma oqshomi. Farovon deya atalmış tantanalar saroyida barchangizni ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Ana endi bugungi kechaning chiroyli o'tishligi uchun kamarbasta bo'lib turgan, kamarbasta bo'lishga shay bo'lib turgan, o'zining o'ziga xos repertuariga ega bo'lgan shoh band instrumental vokal cholg'u ansambl ijodkorlariga navbatni beramiz va siz azizlarni to'yni mana shu ajoyib eng yaxshi kunni birgalikda o'tkazishni taklif qilamiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin.